156 million dollarga zavod qurgan, shinalar ishlab chiqilmoqda, lekin eng achinarlisi shundoqqina Andijonda ishlab chiqarilgan Uzavto Motors bu shinalarni sotib olmayapti. Shunchaki 156 million dollar suvda oqib ketaveradimi? Qurilish juda rivojlanmoqda hozirgi kunda, yangi ko'p qavatli uylar qurilyapti, lekin afsuski o'sha maktablar shu tempda qurilib borilmayapti. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi UzLiD fraksiyasining videokonferensiya aloqa tarzidagi navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Deputatlar dastlab O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasining 2020-yilgi hisobotini eshitdilar. Hisobotda yil davomida amalga oshirilgan ishlar, faoliyatiga joriy etilgan yangiliklar to'g'risida ma'lumot berildi. Deputatlar mazkur ma'lumotlardan kelib chiqib, Hisob palatasi raisi o'rinbosariga savollar bilan murojaat qilishdi. Shu Angrendagi 156 million dollarlik loyiha misolida mana aytilyapti, 156 million dollarga zavod qurgan, shinalar ishlab chiqilmoqda, lekin eng achinarlisi shundoqqina Andijonda ishlab chiqarilgan Uzavto Motors bu shinalarni sotib olmayapti. Sabab sifatida esa GM kompaniyasining standartlarga o'sha sertifikatlashmaganligi misol qilib aytilyapti. Nahot o'sha eng birinchi asosiy bozorimiz bo'lgan ichki avtomobil ishlab chiqaruvchilarni sertifikat talablariga mos bo'lishi o'ylanmagan bo'lsa bu loyihani ishlab chiqilayotganda. Shu nuqtai nazardan mana shu loyihani tashabbuskorlari, loyihani o'sha ishlab chiqqanlar va unga mas'ul bo'lganlarga qandaydir bir chora ko'riladimi? Yoki shunchaki 156 million dollar suvda oqib ketdi deb endi qolib ketaveradimi? Shu bo'yicha biror-bir taqdimnoma kiritilaymi huquq tartibot idoralariga? Bu administratsiyaning topshirig'i bilan to'liq bu materiallar huquqni muhofaza qilish organlariga berilgan materiallar. Bugungi kunda huquqni muhofaza qilish organlaridan tegishli tergov jarayonlari olib borilyapti. Agar bir salomatlik ishni nima qiladigan bo'lsa, bu ham davlat maslahatchisi ishtirokida birgalikda bu biz hamma o'zimizni e'tirozlarimizni vazirlik idora vazirlar mahkamasi mas'ullari bilan nima qilinganmiz, rasmiylashtirib hujjatlarni, materiallarni berganmiz. Biz yil yakuni bo'yicha bu materiallarni huquqni muhofaza qilish organlari bilan dalolatnomalar qilib, ruxsat dalili bilan sizga yana qo'shimcha buni ma'lumotlarni taqdim qilaman. Shuningdek, yig'ilishda joriy yil 26-31 mart kunlari joylarda saylovchilar bilan o'tkazilgan uchrashuvlar natijasi hamda uchrashuvlarda aholi tomonidan ko'tarilgan masalalarga ham to'xtalib o'tildi. Saylovchilar tomonidan bir jiddiy muammo ko'tarilyapti. Bu ham bo'lsa shu o'rta ta'lim maktablarida joy yetishmasligi masalasini ko'tarishyapti. Bu ham qishloq joyda, ham shaharlarda ham shu muammo bor ekan. Qurilish juda rivojlanmoqda hozirgi kunda, yangi ko'p qavatli uylar qurilyapti, lekin afsuski o'sha maktablar shu tempda qurilib borilmayapti. Bir qancha saylovchilar tomonidan shunaqa taklif bo'ldi, iltimos bo'ldi. Qonunni shuni bir mustahkamlab beringlar. Yangi uylar qurilayotganda ham shu maktablar hisobga olinsin degan taklif bo'ldi. Endi men hozir tayyor emasman qaysi qonunda, balkin bu shaharsozlik kodeksimi yoki ta'lim to'g'risidagi qonundan boshlang'ich taklif. Ishchi guruh tuzsa, shu masalani o'rganib, keyin agar shu qonunchilikka o'zgarish kiritiladigan bo'lsa, bu fraksiyaning tashabbusi sifatida o'tardi. Shu takliflar bilan marhamat ma'qullab berishlaringizni so'rayman. Yig'ilishda deputatlar bir qator qonun loyihalarini ham ko'rib chiqib, o'z takliflarini bildirishdi va qonun loyihalarini ma'qullab ovoz berishdi.